Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanal yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa reklama xizmatiga bog'laning. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ80.10 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizning manzili Samarqand viloyati Nurobod tumanida ekan. Ishlab chiqqan yili 2012-yil ishlab chiqarilgan, qaramator qo'yilgan. Hech qayeri ochilmagan, kraska sepilmagan, hamma joyi rodnoy. Balonlar 15.5-90%. Qolgan ma'lumotlar uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil akamiz bilan gaplashishingiz mumkin. Narxini 50 milliondan ozmoz kami bor deb aytib o'tgan. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Chiqolisali bu texnikamizning manzili Sirdaryo viloyatida ekan. Texnikamizda hech qanday xarajati yo'q, olish kerak, minish kerak, ishga tayyor, soz holatda, balon holatlari 60-70% deb aytib o'tishgan. Bir kalitda zavolit bo'ladi, xarajati yo'q. Narxini 60 million ozmos kami bor, ya'ni kelishamiz, kelsinlar, ko'rsinlar deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'laning. Kabinasi ichi. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan YMZ traktorimiz ham sotiladi. Bu traktorimizni manzilga keladigan bo'lsak, manzil Surxondaryo viloyatida ekan. Texnikamiz bir kalitda zavolit bo'ladi, hech qanday xarajati yo'q, ishga tayyor soz holatda. Olasiz, minasiz. Narxini 40 million so'm ozmos kami bor, yana kelsinlar, ko'rsinlar, gaplashamiz ustida ham deb aytib o'tishgan. Marhamat, ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Videoroliklarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videoroliklarimizni do'stlaringizga ham ulashishingizni so'rab qolamiz. Kommentariyaga o'z fikr izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmatiga bog'laning. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan DAF furamiz ham sotiladi. Bu furamizning manzili Xorazm viloyati Xonka tumanida, ishlab chiqqan yili 2001-yil ishlab chiqarilgan. Hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Salarka baklari 1 ton 700 litr oladi deb aytib o'tishgan. Hech qanaqa xarajati yo'q. Rossiya Turkiyaga qatnab turgan mashina, narxini 17 ming dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'laning. Texnikalaringiz AvtoElon.uz, YouTube, AliExpress'ga qo'yishni xohlasangiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 83 kolsal traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizning manzili Namangan viloyati Pop tumanida ekan. Texnikamizning holati a'lo darajada, 3 ta balonlari yangi pachka qo'yilgan, hech qanaqa xarajati yo'q, olish kerak, minish kerak, ishga tayyor, soz holatda deb aytib o'tishgan.
Texnikamizning narxini 45 million yana ozmos kami bor deb aytishgan. Namanganlik obunachilarimiz bormi? Like'ni banglatamiz, do'stlarga ulashamiz. Sotiladigan texnikalar bo'lsa, reklama xizmatiga bog'laning, bemalol texnikalaringizni reklama qilib sotishga yordam berib yuboramiz. Bolalar yangi, shuna bolalar yangi. Kimlar to'yda? Salomonda. Ishlab turgan traktor. Ularni telefon qilsa kelishaveramiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yil 2006-yil ishlab chiqarilgan. Motor karobkalarga hamma joyiga javob garantiya. Hech qanday xarajati yo'q. Bir qo'l minilgan. O'sha vaqtda 2006-yil zavoddan olib kelganmiz. Bitta qo'l minilgan. Hech qanaqa xarajati yo'q. Mana shu turishda kompleksiga sotiladi deb aytishgan. Manzil Namangan viloyati Pop tumanidagi. Narxi 45 million ozmos kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin. MTZ80 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizda balonlari yangi, rollar gidravlika qilingan, zadni mosda ovoz yo'q. Skorostdan umuman ajratmaydi. Noldan terilgan traktor. Traktorimizga motor yangi, komplekt qo'yilgan apparatlari bilan birgalikda ekonomichni apparat oldi balon oldi balonlariga krilo ham qo'shib beriladi bir juft deb aytuvchigan arqa oyna qo'shib beriladi. Manzil Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ekan. Texnikani oladigan bo'lsangiz, aloqa uchun raqamlariga telefon qilib, bemalol akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Video roliklarimizda xatolar, kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Do'stlaringizga ham ulashing, kommentariyaga o'z fikr izohingizni qoldirishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ80.11 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yil 2014-yil ishlab chiqarilgan. Dokumentlari joyida, manzil Jizzax viloyatida ekan. Ishlab turibdi, ishga tayyor, soz holatda. Motor moy yemaydi, karobkalar ajratmaydi. Zadni mosda umuman ovoz yo'q. Xullas texnikani olish kerak, minish kerak. Narxini 105 million ozmos kami bor, qo'shimcha agregatlari ham bor ekan. Batafsil ma'lumotni telefon qilib olaverasiz. Aloqa uchun nomerlariga telefon qilsangiz, akamizning nomerlari ishlab turibdi. Bur. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Romenis selka apparatimiz ham sotiladi. Lubbay turdagi donlarni ekadi. Bu apparatimizning manzili Jizzax viloyatida ekan. Narxi 25 million ozmos kami bor. Barabanlari hamma narsasi komplekt turibdi. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni egasidan olishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'laning. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan LTZ60 traktori sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yil 2007-yil ishlab chiqarilgan. Hech qanaqa xarajati yo'q. Manzil Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin. Narxi 50 million ozmos kami bor.
sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'laning. Texnikalaringizni Avtoelon o'z Olix YouTube'ga reklama qilib beramiz. Video rolikchilarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kommentariyaga o'z fikr izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktori ham sotiladi. Bu texnikamizni holatiga keladigan bo'lsak, holati a'lo darajada, hech qanday xarajati yo'q, ishlab turgan texnika. Mansur Surxondaryo viloyati Angor tumani degan texnikamizni puliga keladigan bo'lsak, 25 million ozmoz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib, yana batafsil ma'lumotni akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ83 korsal traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda hech qanday xarajati yo'q. Ishlab turgan holatda olasiz texnikani, minasiz, ishlatasiz. Manzil Surxondaryo viloyati Sarasuyo tumanida ekan. Narxini 30 million so'm ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. 88lik 806-04-84 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Video roliklarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kommentariyaga o'z fikr izohlaringizni qoldiring, ayamasdan like bosasiz degan umiddamiz. Surxondaryolik muxlislarimiz bormi? Like ni banglatamiz.